kurashamiz birgalikda. Bizning shior kuch birlikda. Orolimiz nomidor. Qo'rqitolmas bizni to'fon. Yolg'izlikdan bu olamni saqlab qolamiz omon. Bu o'lka bizning makon. Baxt bo'lar begumon. Toshlar kuchi, tasli olov, muzliklar va tengsiz shamol. Garmiti hushyor turar har on. Garmiti Kosmik Kub Chaqmoq studiyasi tomonidan maxsus dublyaj qilindi. Ha, kosmik ajoyib narsa. Ha. Narsalar bizdan-da chuqur bo'shliqqa ega va ularda juda ko'p bo'sh joy bor. Men boshqa joyni bilmayman. Boshqa bo'sh joy bo'lmasa, boshqacha bo'sh joy ham yo'q. Men biz uchun magma jangchisiman. U harakatlarga qiziqadi, savollarga emas. Kosmosning g'alati bo'laklari, bunday xayollarni boshingdan olib tashla. Bunaqa fikrlar meni xayolimda yo'q. Men faqat koinot sirlari haqida o'ylayman. Nima qilsang ham muammo boshlama. Poygadan eng tezkor ikkinchi himoyachi. Ikkinchi eng tez? Elistarni kim birinchi bo'lib toparkin? Qani ko'ramiz. Ey, men birinchiman. Bu g'irromlik. Va nihoyat Elistarni olishga qaror qilibsan-da. Elistar mana bu narsaning ichida. Bu narsa nimaligini men ham bilmayman, lekin biz kirish joyini topishimiz kerak. Xo'sh, bu yerda emas. Bu yerda ham emas. Bu yerda ham emas. Bu haqiqatan ham kosmik sir. Yuqorini qarab ko'raylik-chi. U haqiqatan ham kosmik sirlarga berilib ketgan. Rif, qanday kiramiz? Rif. Qanisan? Qayerga ketdi? Yo'qki, boshqa sirlarni yo'qotib bo'lmaydi. Xo'sh. U yo'qdamikin, bu yo'qdami? Darhol ichkariga kiramiz. Voy, bu kichkina edi, hozir esa katta. Bu juda g'alati. Devorlarda eshiklar. Va shiftdagi Rif. Rif, sen teskari turibsan. Nima? Men teskari emas. Sen teskari turibsan. Men hozir yuqoridamanmi? Men hozir tushib ketyapmanmi? Tinchlan, bunaqa sodir bo'lmaydi. Qanday qilib bu yerda turganingni tushuna olmayapman. Hozirgina anavi eshikdan kirdi. Men boshqa joydan chiqdim. Bu juda qiziq. Hech ham qiziq emas, bu muammoli vaziyat. Elistar shu yerda. Kel, boshqa eshiklarni sinab ko'ramiz. Boshqalarni sinab ko'ramiz. Voy, bu noto'g'ri yo'nalishga o'xshaydi. Bu yerda hech qanaqangi to'g'ri narsa yo'q. Shu yaqin orani ishora qilyapti. Yana urinib ko'ramiz. Bu to'g'ri eshik emasdi. Ehtimol biz qarama-qarshi yo'nalishga borishimiz kerak. Men sekinroq yurib dam olaman. Bu eng ajoyib kosmik missiya. Biz har doimgidek jumboqni hal qilib, Elistarni topishimiz kerak. Kontinuum diagrammasini toping. Bu labirintning fazoviy vaqti pika belgisi men ko'rgan so'zdir. Eroy, qora kitob kosmikdir. Kosmik, meni ortimdan.
Bu yerda biz aniq Elistarni topa olamiz. O yo'q, faqat Diliyada maxluqqa emas. Eroy, biz ketishimiz kerak. Hozir biz shu yerdan o'tdik va yana shu yerdan o'tyapmiz. O'ylash vaqti keldi. Gormiti kuchini chaqirish vaqti keldi. Gormiti unsurlar ritsarlari. Seni chorlayman. Vulqon. Ha! Vulqon. Eng ko'p magma. Ha. Wow. Nima bo'lyapti jangchilar? Yaxshi, dam oladiganga o'xshayman. Men juda ko'p g'alati joylarda jang qilganman, lekin bunaqasida bu yer kosmik parchaning ichi. Bu yerda o'zaro turli o'lchamli bo'shliqlar bor va shunday qilib gravitatsion bo'lmagan girdob hosil bo'ladi. Men aytganlaringdan hech narsani tushunmadim. Ana buni. Biroq men buni yaxshi tushundim. Magma sfera. Va Havuz nurlari. Orqadan. Yo'q. Rif, sening orqangda. Uning hujumi muzlab qoldi. Yo'q. Portal meni blokladi. Rif, diqqatingni jamla. Bunday sharoitda qanday diqqatni jamlash mumkin? Havuz chaqmog'i. Eroy, tezroq parchani topib, meni bu yerdan qutqar. Ha, albatta, Rif. Xo'p, Elistar, bu yerda yo'q. Men bu yerda bo'lishim kerak emasdi. Men bu yerda kosmik muvaffaqiyatsizlikka uchradim. Yo'q, sen kosmik muvozanatdan chiqib ketishni eplaysan. Seni qarshi kurashish uchun kuchim qolmadi. Biz hamma eshiklardan o'tdik, lekin birontasi ham Elistarga olib bormadi. Nima qilish kerak axir? Bularning barchasi mantiqsiz. Ha, bularning barchasi mantiqiy. Biz eshiklardan kirib Elistarni qidirmasligimiz kerak. Biz o'zimiz eshik ochishimiz kerak. Ha. Hey, unga yaqinlashma. Qani, menga hujum qilib ko'rchi. Havuz nuri. Ha. Rif, sen o'ylaganing to'g'ri chiqdi. Biz Elistarni topdik. Barakalla, Eroy. Men kosmik sirni hal qila olmadim, lekin men Gorimning eng yaxshi jangchisiman. Orqangga qara. Ha, endi biz tayyormiz. Ha, aniq. Ha! Magma quvvati.
Bu ish bizdan ko'p vaqt talab qildi, lekin oxir-oqibat biz maqsadimizga erishdik. Katta rahmat, Rif. Kosmik fikrlash siz noto'g'ri bo'lardi. Bir kosmik sirni hal qilish uchun hech qanday xizmat qilmaydi. Murakkab jumboqni yechish uchun har qanday qadam bo'lmasa, u jumboqni yechib bo'lmaydi. Ajoyib. Endi bizda yangi sir mavjud. Albatta, kosmik sir.